ijtimoiy tarmoqlarda ayol sosiska sotib olgani, uni qaynatayotgan paytida yorilib ketib, ichidan qurt chiqqani aytilgan video tarqaldi. Sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati boshlig'i o'rinbosari Nurmat Otabek holatga izoh berdi. Bu jihatga e'tibor qaratmoqchiman. Bu holat xuddi katta dengizda bir qoshiq tuz tashlaganday gap. Biz aynan shu ma'lumotni ko'rib, faqat bir narsani anglab yetdikki, nur degan qadoqda sosiska mahsuloti bo'lgan. Lekin u haqiqatan ham o'sha qadoq sosiskasimi yoki yo'q, buni bilmaymiz. Negaki biz uni qidirib topishimiz uchun o'sha mahsulotni joylashtirgan shaxs hech bo'lmaganda o'z ismi sharifini, telefon raqamini, qayerdan, qachon va kimdan bu mahsulotni xarid qilganini aytsa, bizga iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligi bu mahsulotni qidirib topish, uni sotayotganlarga qarshi chora ko'rish, agar shu kabi mahsulotlar ishlab chiqarilayotgan bo'lsa, ularga o'z munosabatimizni bildirishimiz mumkin, deydi mutaxassis. Odamlarni xavotirga qo'yish asosiy maqsad bo'lib qolmasligi kerakligi. Bu kabi ma'lumotlarni ijtimoiy tarmoqlarga joylashtiradigan odam aniq manzilni aytsa, mas'ullar butun boshli respublikadan qidirib yurgandan ko'ra, tezkorlik bilan topib, munosabatini bildirishini qayd etdi.